Assalomu alaykum, hurmatli qadrdonlar, azizlar. Sizlar bilan yana diydor ko'rishdim. O'zim bahoyat o'g'irsanman. O'zim jiddiyligini, kichkinagina bo'lsa ham, har doim shu problemalar aro sayr qilishni menimcha yaxshi ko'rsam kerak. Bekordan bekorga mana bunaqa jahl, haligi har xil narsalar gapirmayman, chunki men ko'rgan haqiqatdan gapiraman. Shu kungacha nimaki ko'rganmasam, o'shani gapirganman. Va har bitta gapimni o'zimni hayotimdan, o'zimni ichimdan o'tkazganim uchun gapirganman bu narsalarni. Va dalish gapiraman. Xudo bizga ham aql berib qo'ygan va inson insonning ustidan chiqib bosim o'tkazib, yo amaldorligi bilan, yo boyligi bilan hukm o'tkazsin degan joyi yo'q. Biz hammamiz Allohni yaratgan bir bandasi, biz qulimiz. Shundoq ekan, senga mumkinu birovlarni aybini ochib botmon qilib g'ibat qilish bizga mumkin emasmi? Sani aybingni ko'rib gapirish mumkin. Hammamizda til zabon bor, aql bor, ko'z bor. Demakki, sani aybingni gapirsa xalq dushmani, u palonchi, pismadonchi bo'ladi. Bu oxirgi senga murojaatim, yo bossang bosib ol o'zingni. Biz senga hech qachon ergashmaymiz, sandiqiga, sandiqalarga. Sani atrofingdagi o'sha o'zing 4-ta 5-ta haligi kollegiyang bor. Hayotda men ergashmayman, chunki men o'zimga ep ko'rmayman. Menga kerak bo'lsa, o'sha nimadir savolimga javob kerak bo'lsa, men Xudoga shukr uyimizda hammamiz yosh katta onaxonlarimiz, otaxonlarimiz bor, o'zimiz bor maslahatlashadigan nima deydi? Imomlarimiz bor, masjidlarda o'zimizga yaqin masjidlar juda ham ma'nili, tarbiyali, vaspitaniy odamlar bor. Sanga qo'rqib taqib chiqadiganlar emas. Men ularni bir tengga ham olmayman. Sen o'zing ham kimgadir taqlid qilyapsan-da. Bizda unaqa odamlar yo'q edi. Unaqa imomlar bo'lmagan bizda. Hatto pochat, qilib qoladigan domlalar yo'q. Ibron ustidan, ibron kiygan kiyimidan haligi senga yoqardi-yu, kimdir kiyinishi, mayli ismini aytmay qo'ya qoling. Biz endi haligi bizga o'rnak qilib ko'rsatayotgan odamning o'zingga gapirayotgan gapinga haligi qilmaydi. Nima deydi? Tushmaydi gapinga. O'shaning uchun hurmatli azizlar, menga ham har xil tushunmas esingiz yozishdan charchamagan bo'lsanglar, endi gapimni eshitib olinglar. Men hech qachon birovga tosh otsam, birov haqida gapirsam, men o'zimdan o'zim chiqib gapirmaganman. Demakki, men ham ahmoq odam emasman. Qolaversa, kechagina mana muftiy hazratlarini idoralariga bordim, diniy qo'mitaga bordik va bu masala bo'yicha aynan masjidda o'tirib, harom so'zlar bilan so'kish, haqoratlash mumkinmi degan joyini agar menga ko'rsatib berishsin degan savolimga unaqa narsa yo'q. Albatta, odob-axloq qoidalardan tashqariga chiqqan bo'lsa, albatta jazosini oladi. Kim bo'lishdan qat'iy nazar, dedilar menga muftiy hazratlarining birinchi o'rinbosarlari. Endi bu masala endi reja asosida Andijon viloyatiga ketgan ekanlar bo'lay ham. Endi qaytib kelgandan keyin bu masalani albatta ko'rib chiqamiz va bu masalaga endi men atroflicha yondashaman. Va agar bu yoqda meni fikrim, meni ishim qoniqtirmasa, albatta xalqaro yurist olingan, xalqaro advokat olib turib Arabistonga chiqaman. Men o'sha gapirgan gaplarimni hali ham o'zimni nima deydi, fikrimni aytgan bo'lsam, o'sha sana berganman. Yangi yer haqida, yangi yer masjid imomi, eski sobiq hammasi, chunki ishdan bo'shatib yuborilgan imijimida. Keyin undan tashqari Sirdaryo viloyatini, undan tashqari yana ketdi bu yog'i Said Vaqqos otaniki. Yo, o'sha kimlarga haqida gapirgan bo'lsam, men eshigim. Yana kerak bo'lsa, mana bitta imom, bitta domla mana tumshug'im tagida yashaydi. 5 yildan beri farzandini tashlab ketgan, ko'rishga ham kelmagan insonlar bor. Shuning uchun aytmoqchi, kerak bo'lsa mana shu ayolni ham o'zi rahmatli Anvar Qorakamni oldilariga borib, Anvar Qora bilan ham juda suhbatlar bo'lib, boshqalar bo'lgan, lekin aytilganda hech qanaqa rezultat yo'q. Shularni ham men kerak bo'lsa isboti dalili bilan keltirib beraman. Va bu insonga men aytmoqchimanki, agar ishing yurishmay qolgan bo'lsa, Rustammi haligi kisiga osilma. Etagiga deydimi, bog'ichiga deydimi, osilma. Sen avval o'zingni, ketingni tozala.
sen de yokmuş hatta, ya sen parçta mısın, sen de hem ayın bor, sen de hem günah bor. En kızığı bana bugün baktlı kullarım, baktlı onlarım. Senler ateyle fitne kıldılarım şu tuyda. Bizilsin ya bunu köprak biz gəpirsek, əli gibi olup bana bir sıkıladı ya bu şekilde. Sana gəpin ki ben bu işim sıkılmıyım. TikTok da koy, web şeyde. Oyna ki karı ahvalin ki. Oda urup koygan bendesin. Şeytan deyem ilim bugün. Şeytanam aldım farişte bugün. Lekin eşek deyem üstüge əli ki kitap yığıp koygan bile akıllı bu komiydi. Şunun için ilim buluş mümkün. Lekin ilim işleti alış için akıllı buluş gerek. Benim işte o şey akıl sende bulsa doğru yolda sorulaysan halkı. Ketingni ergashtira olasan. Ko'raganda atrofingdagi anu muxlislaring ham bir-bir yozib qoladi-da, men fanatman deb. G'irt o'zingga o'xshagan shallaqi, hammani kutini ko'lib yuradigan g'irt g'ibatchi. Chiqayotgan ko'rsatuvlaring ham g'irt g'ibat ko'rsatuvlar. Aslında u ham shariatga to'g'ri kelmaydi. Birovni birov oilasidagi sirini olib chiqib, 10 ta bekorchi odam o'tirib g'ibat qilib, namuna unaqa qilinmaydi. Aqling bo'lsa chiqmasdi shuna ko'rsatuvlarga agar haqiqatan o'zing aytganda inson bo'lganingda. Meni ham ko'rsatuvga taklif qilganda men chiqmaganman ekspert sifatida. O'shaning uchun ortiqcha gapga hojat yo'q. Hurmatli akajonim, biz ham ko'rganmiz, bilganmiz. Agar men ko'rgan bilgan narsani qani desani yoningni olib turganlar ko'rsa bilsa, prosto u narsani ham ha deb endi xalqqa ayta oladigan gap bor, ayta olmaydigan gap bor. Masalanga o'xshagan odam emasman u. Endi sen parazit deganingni parazit bo'lib qolmayman. Avvalo Alloh qolaversa, senga o'xshaganlardan or qilamanman. To'g'risi. Eng oxirgi gap qising bo'lgan. Xo'p. Shogirdchalaringizni ham yaxshi tanaymiz, kimligini ham bilamiz, hammasini bilamiz. Ortiqcha gapga hojat yo'q. Tushundingiz, men o'zimni o'zim chiqib gapirmayman. O'shanda ham oxirigacha chida olmadingiz-ku. Daje bitta vakolatingizga kiradigan hujjat topib bera olmadingiz. O'shaning uchun qo'ying. Amri ma'rifatni qiling, to'yingizga boring. Jaraq-jaraq oylinglaringizni oling, pullaringizni oling, o'tiring, mayli yeb ichib kayfingizni qilib o'tiravering. Faqat menga boshqa aralashmang. Agar dalshi bo'lib ketadigan bo'lsak, oxiri sizga ham menga ham yaxshilik bilan tugamaydi. Men o'zim sog'lig'imni yo'qotganim qoladi, sandaqalar bilan aytishib. Asan, o'zi vabshetda san o'zi sharmanda ham bo'lding, o'zi yozvoting kommentariyalardagi odamlarning senga bo'lgan nafratini qara. Hech qaysi ahli ilm men deb chiqqan odam sandaqa xor bo'lmagan. Hammasi o'zini hurmatini bilgan odamlar yuksak darajalarga yetib, o'zini hurmati bilan bu dunyolardan o'tib haligacha esimiz juda ko'p imomlarimiz, juda ko'p domlalarimiz bo'lgan bizning eski mahallalarimizda. Sana menimcha lekin men senga aytayapman. Sen o'lgan kuning Alloh yaratmaydi. Kimga qancha umr bergansang, u o'lim tilamayman. Lekin shu odam mashnaq bo'pti deganda, cho'ntagimda pulim qolmagungacha ehson qilaman, ishon. Shu senga prosa seni maqsading o'zingni zo'rligingni isbotlamoqchi bo'lib riyokorsan, oddiy qilayotgan riyokorsan, xalq senga pachinatsiya qilishini yoki senga kelib sajda qilishini xohlaysan. Afsuski, unaqa qilmaymiz. Sog'lik omonlik.